بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الله سبحانه وتعالى حمد وصنالر برسن پیغمبرمز محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم صلوات سلام لرأيتمز تاريختان معلوم كيم هیچ بر جمعیت يوك كي هیچ بر مملكت يوك كي هیچ بر انسانیت يوك كي علم إلى فقط جنا ترقيات كي يرشكن كيم بلشتن قطعي نظر ilm sohiblari dunyoda ham oxiratda ham yuksalishi aniq va ravshan. Sababki Alloh subhanahu va taolo o'z kalomida marhamat qilib aytadiki, sizlardan ilm sohiblarini, sizlardan iymon keltirganlarni hamda ilm sohiblarini yuksak maqom martabalarga ko'taraman deydi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam ilm talab qilmoqlik har bir musulmon erkakka, musulmon ayolga farzdir deydilar. Beshikdan to qabrigacha ilm olmoqlik har bir kishiga ziynat bo'ladi albatta. Sababki buni payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam aytganlar. Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimizga avval nozil qilgan, ya'ni birinchi nozil qilgan oyati Alaq surasining 5 oyati hisoblanadi. Mana shu 5 oyatning ichida 2 marta Alloh ta'kidlab o'qing degan, ya'ni iqro bu amr, farmon, buyruq. Mana shu 2 marta o'qing deganda birinchisi din ilmini oling. Ikkinchi o'qing degani Alloh subhanahu va taolo bu joyda dunyo ilmini, ya'ni hayotiy ilmlarga e'tibor bering demoqda. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam qaysi bir insonki ilm yo'liga harakat qiladi, ya'ni ilm olmoqlik uchun qadam qo'yadi, Alloh taoloning farishtalari uning oyog'i ostiga o'z qanotlarini yozib qo'yadilar. Shu talibi ilm qiynalmasin deydi. Ilm yo'liga qadam bosgan kishini Alloh unga jannat yo'lini oson qiladi deydilar. Bugungi kunda biz musulmonlar nima sabablardandir ilmdan uzoqlashdik. Dunyodagi har bir soha bo'lishdan qat'i nazar biz musulmonlar faqatgina orqaga qoldik. Nima sababdan deganda biz ilmdan uzoq bo'ldik. Bu dunyo sababiyat dunyosi. Bu dunyodagi yuksalishlikning birinchi sababi ilm. Alloh subhanahu va taoloning payg'ambari, payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam duo qilardilar. Nima deb duo qilardilar? Robbana atina fid dunya hasana. Robbim, dunyodagi yaxshilikni menga bergin derdilar. Va fil oxirati hasana. Robbim, dunyodagi yaxshilikni hamda oxiratdagi yaxshiliklarni menga bergin, jahannam azobidan o'zing qutqargin derdilar. Mana shu joyda Rasululloh birinchi duoda nimani so'radilar? Dunyodagi yaxshilikni. Dunyoning yaxshiligini olmoqlik uchun albatta ilm olishlik zarurdir. Ilmsiz bu dunyoda yaxshilikka erishib bo'lmaydi. Allohning oyati ham buni ta'kidlab aytadiki, sizlardan ilm sohiblarini darajasini ko'taraman deydi. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning juda ko'p hadislari borki, musulmon ummatlarini, ya'ni o'z ummatlarini ilm olmoqlikka targ'ib qiladilar Rasululloh. Garchi o'zlari o'qishni bilmasalar ham, garchi o'zlari yozishni bilmasalar ham, lekin ummatlariga ilm olmoqligini ta'kidlaganlar. Doktor Rog'ib Serjoniy o'zlarining Islom va olam asarlarida yozadilarki, Alloh Qur'onda 779 marta ilm hamda ilmdan kelgan so'zlarni jamlagan. Bir bizning muqaddas kitobimizda Qur'onda 779 marta ilm so'zi. Qur'ondan keyingi turadigan Imom Buxoriyning sahih to'plamlari bizning e'tiqodimizga muvofiq. Birinchi navbatda Qur'on tursa, ikkinchi navbatda Imom Buxoriyning kitoblari. Mana shu kitobda ilm hamda unga tegishli so'zlarni 300 marta keltirganlar. Ikkita muqaddas kitobimizdagi bunchalik ta'kidlangan ekan, albatta bu narsaga diqqatli bo'lmoqligimiz kerak. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarining muborak hadislarida bu hadisni Imom Termiziy rivoyat qilib aytadilarki, hech bir ota-ona o'z farzandiga chiroyli odob, axloq, ta'lim, intizomdan ko'ra yaxshiroq meros qoldirmaydi deydilar. Rasul akram sallallohu alayhi va sallamning boshqa bir hadislarda qiyomat kunida Alloh subhanahu va taolo bir bandasini darajasini ko'taradi. Shunda bandasi Allohga murojaat qiladi. Ey Robbim deydi, meni borimni ko'rsatganding, nima yaxshiligim bor, nima gunohlarim bor, hammasini ko'rsatgan eding. Nega bugun yana mening darajamni ko'taryapsan desa, Alloh taolo sen dunyoda o'zingdan keyin ilmli farzandlarni qoldirgan eding. Mana shu ilmli farzandlar sen haqingda bugungi kunga duo qilyapti. Shu duolari sabab sening darajang
yuksalaveradi deydi. Payg'ambar alayhissalom ilm olmoqlikni har bir musulmon erkakka ham musulmon ayollarga ham farz deb aytganlar. Lekin bugungi kunda ilm olaman degan maqsad ila noto'g'ri yo'llarga kirib qolgan yoshlarimiz ham juda ko'p. Biz shuni ta'kidlab aytmoqligimiz kerakki, ilmni kimdan olayotganingizga e'tibor bering deydilar. Sababki, bugungi kunda ba'zi bir islomga yot bo'lgan g'oyalarni ham ilm deb tarqatayaptilar. Avvalo biz xoh uni ijtimoiy tarmoqlardan ilm olsak, xoh kitoblardan ilm olsak, unga qaraylik. Qayerdan chiqyapti? Muallifi kim? Uni kim bizga targ'ib qilyapti? Kim bizga shu narsani o'qishlikni, shu narsani o'rganmoqlikni ta'kidlayapti? Sababki, ustozi yo'q kishining ustozi shayton bo'ladi deydilar. Ilmni kimdan olayotganlikka e'tibor berish kerak. Ustozni ham asl ustoz kim bo'ladi deganda avvalo Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bugungi kunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadislarini noto'g'ri talqin qilgan holatda islomni g'alat qilib tushuntiryaptilar. Biz nima deymiz? Bugungi kunda O'zbekiston musulmonlar idorasi qoshida 30 dan ortiq diniy ma'rifiy saytlar bor. Avvalo shulardan narsalarni olaylik. O'rganadigan narsalarimizni o'rganaylik. Nima savol javoblarimiz bo'lsa, nima haqida tushunmayotgan bo'lsak, O'zbekiston musulmonlar idorasida zikr ahlidan so'rang degan savol javob turkumi yoki so'ragan edingiz savol javob turkumiga oid bo'lgan saytlar bor. Mana shu narsalardan biz so'ramoqligimiz hamda o'qib o'rganmoqligimiz kerak. Har birimizni Alloh subhanahu va taolo ilm olmoqlikka hamda unga amal qilmoqlikni bizlarga nasib aylasin. Va oxiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin.